Diqqat, O'zgidromet O'zbekistonda 5-may kuni kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. 5-may kuni ham respublikaning ayrim hududlarida yomg'ir yog'adi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, 5-may kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Kechasi va ertalab ba'zi joylarga yomg'ir yog'adi. Havo harorati kunduzi 20-25 darajacha iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yomg'ir yog'adi, ba'zi joylarga kuchli bo'ladi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kunduzi 22-27 darajacha iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarga yomg'ir yog'adi, ba'zi joylarda kuchli bo'lishi mumkin. Momaqaldiroq chaladi. Harorat kunduzi 20-25 darajacha iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kunduzi 20-25 darajacha iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida ham kuchli yomg'irlar yog'adi. Baland tog'larda qorga aylanishi mumkin. Toshkent viloyatining tog'li hududlarida 2000 metr yuqorida qor ko'chish xavfi ham e'lon qilingan.